Voy, nima qilganingiz bu? Shuni tozalab oling, pulini beraman. Xo'p. To'xtang. Siz ishingizni qilavering. O'zim tozalab qo'yaman. O'latdi. Sani biror kishi chaqirdimi? Bizga qarayotgan qizni o'zi tozalaydi uni. O'zi yana bir marta gapirsang, o'zing tozalaysan shu yerni. Tushundingmi? E, nima deyapsan? Nima deganing bu? Ofitsiantdan tili chiqib qolibdimi? Bor boshlig'ingni chaqir. Sani bu yerdan ketqizib yuboraman. Men boshliqman bu yerda. Gapir gaping bo'lsa. Bilasan bu yerga qancha chek qilganimizni? Tupurib qo'yganman chekingga, tushundingmi? Bu yerdagi qizlar sanga orqasini ko'rsatish uchun ishlamayapti. Ular ham kimnidir singlisi, kimnidir qizi. Yoshing bir joyga yaqinlashib qolibdi. Sani ham qizing bordir, ha? Telefon qilib so'rachi. Uni ham orqasini biror kishi tomosha qilmayaptimi? Og'zingga qarab gapir. Nima qildim men unga? Kameradan ko'rsataymi? Nima deganingni ko'rasan. Oho, orqasi zo'r ekan a. Xohlasalaring shuni ham egiltiraman. Egiltira olmaysiz. Agar egiltirsangiz 100 dollar mandan. Mandan ham ketdi 100 dollar. Ishonmaysanlarmi? Ey singlim, qarab oling. Aka, obro'yimiz borda ketganimiz yaxshimi deyman. Hali gaplashamiz san bilan. Ey! Mijozga qanaqa muomala qilding? Uzr xo'jayin, Nima o'zingdan boshliq yasab oldingmi? chidab tura olmadim. Qilgan ishini ko'rmadingizmi? Bugundan boshlab shu restoranni menejerisan. Qizlardan ehtiyot bo'l. Молодец ukam. Rahmat xo'jayin.